Barchaga assalomu alaykum, yurtdoshlar. YouTube kanalimiz Arzon Tel YouTube kanali bo'ladi. Bu Arzon Tel degan telefon va aksessuarlar bor. Shu kanalimizga bitta подписка bosib qo'yamiz va Instagram kanalimiz ham bor. Instagram kanalim shunday, ссылка sini shunday qo'yaman. Unga ham o'tib olasizlar, do'stlar. Tushinskiy metro, Moskvada yurganlar uchun Tushinskiy metro 5-выход da shunday chiqasiz. Chap tomonga chiqsangiz, katta ko'cha bo'ladi. O'ng tomonga yursangiz, magazinimizga boradi. Ketdik, ko'rsatamiz magazinimizni. O'ng tomonga shunday ketaverasizlar. To'g'ri magazinimizga boramiz. Где-то 20 metrda bir 30 qadam bosasizlar, do'stlar. Keyin endi Arzon Tel degani nima? Arzon Telimiz bu bizda juda arzon. Moskva bo'ylab bizdagi narx hech kimda yo'q. Biz оптом narxni donaga ham beryapmiz. Оптом narxda. O'shaning uchun bizda Arzon Tel deb qo'yganmiz va aksessuarlar keladigan bo'lsa, xohlagan aksessuaringizdan bor. Чехол, стекло, наушник, Bluetooth наушник kerakmi sizga, зарядчик, kabel kerakmi, головка si kerakmi, iPhone'niki, Samsung'niki, xohlaganingizniki bor. Hozirgi vaqtda trend bo'layotgan Honor telefonlarimiz ham bor. Bemalol kelsangizlar bo'ladi. Mana, ko'rdingizmi? Arzon Tel. Bu yoqdan kelishingizda Arzon Tel ko'rinyapti, ko'rdingizmi? Mana, katta qilib yozilgan Arzon Tel. Arzon Tel telefoni. Bu yoqdan chiqib kelsangiz, ikkinchi выход dan chiqasiz, shunday o'ng tomonga to'g'ri o'tib, bu yoqqa kelasiz, торговый центр da. Ko'rdingizmi? Arzon Tel telefonimiz. Shunday ichkariga kiramiz, ketdik. Arzon Tel va avia deb qo'ygan, ko'rdingizmi? Avia degani bu bizda ichkarida aviakassamiz ham bor Arzon Telda. Bitta joyda ikkita ishingiz bitadi. Shunday kirasiz ichkariga. Shunday kirganda xohlagan telefonlaringiz bor. Telefonlarga ko'zingiz tushadi-yu. Ko'ryapsizmi? Telefonlaringiz ketdi bir boshdan. Xohlagan telefon bor. Qaysi telefondan kerak bo'lsa, iPhone kerakmi, Redmi kerakmi, Honor kerakmi yoki Honor 9 da hozirgi kerakmi, Redmilar kerakmi yoki Realmelar kerakmi yoki Poco yoki Povo yoki Note yoki Infinix telefonlarimiz kerakmi? Eng qizig'i, hozir trend bo'layotgan Samsung telefonimiz kerakmi, bor. Samsung telefonlarimiz. Ko'rdingizmi? Arzon Tel. A bu yoqqa shunday o'ng tomonga shunday qarasangiz, Arzon avia. Bu yoqdan shunday kelasiz, mana plakat yopishtirgan samolyotni. Shunday kelasiz, eng arzon biletlar bu yerda qilib beramiz siz uchun. Xohlagan Ozarbayjon kerakmi, Qirg'iziston kerakmi, Tojikiston, O'zbekiston, qayerga desangiz, xohlagan joyga qilib beradi. Biletini shunday kelasiz. Shunda xohlagan viloyatga uchib ketasiz. Yana комфортный qilib beradi sizga, ya joylari bilan qilib beradi. Eng qizig'i, oynani oldidan joy kerak, sizga joylar bilan qilib beradi. Keyin bu yoqqa eng qizig'i telefon emas. Telefon emas, ko'ryapsizmi? Soatlarimiz, power banklarimiz va наушник larimiz bemalol ko'rsangiz bo'ladi, Bluetooth, без Bluetooth. Mashinka, soch soqol uchun массажный apparatlarimiz ham bor. Bu yoqda ko'rsatib o'tasiz. Ko'rdingizmi? Mana. Bu soch uchun, mana soqol uchun, кантовка, soqol qo'yadigan akalarimiz uchun xohlagan mashinkadan bor. Sizlar uchun. Hozir men bu yoqdan aylanib kelaman, siz так. Eng qizig'ini ko'rsataman sizlarga. Mana bu yerda planshetlarimiz ham bor. Planshet. Mana bu planshetimiz детский planshet. Ichidan hamma narsasi chiqadi. Komplektida klaviaturasi, sichqonchasi, ruchkasimi, kolonkasiga chiqadi. Yo'q, PUBG uchun desangizda, mana Poco bir bor ekan mana. Plansheti, Poco'ning telefoni ham chiqqan-ku, plansheti ham bor. Agar sizlarga har doim qanaqa yangiliklar chiqishini istasangizlar, shu YouTube kanalimizga подписка bosib qo'yamiz va barchaga tavsiya qilib qo'ying. Va Instagram kanalimiz ham bor, Telegram kanalimiz ham bor. Arzon Tel deb yozsangiz chiqadi. Men hozir shu yerga tepada ссылка sini qo'yib ketaman sizlar uchun. Bemalol o'tib ko'rsangizlar bo'ladi yangiliklarni.